piyoda va velosipedchilar bilan bog'liq yo'l transport hodisalarining oldini olishga qaratilgan targ'ibot va tashviqot ishlari davom etadi. Surxondaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi hamda Denov tumani ichki ishlar boshqarmasi xodimlari tomonidan tumanning Guliston mahallasi hududida shu kunlarda bolalar bilan sodir bo'lgan yo'l transport hodisalarining muhokamasi, harakatlanuvchilarni sergaklikka chaqirish, ularda yo'l harakati madaniyatini yanada oshirish maqsadida sayyor targ'ibot karvoni tashkil etildi. Bunda ushbu hududda istiqomat qiluvchi fuqarolar bilan yo'l infratuzilmasidagi kamchiliklar, harakat ishtirokchilari tomonidan sodir etilayotgan huquqbuzarliklar va ularni bartaraf etish borasidagi takliflar tinglandi. Yig'ilganlar mas'ullardan o'zlarini qiziqtirgan savollariga javob olishdi. Shundan so'ng haydovchi, piyoda va velosipedchilar bilan bog'liq yo'l transport hodisalarining ayanchli oqibatlari, unda ishtirok etganlarning taqdiri va yaqinlarining xulosasi aks etgan video lavha namoyish etilib, yo'l transport hodisasiga uchragan transport vositasining ko'rgazmasi tanishtirildi. Bu kabi ayanchli hodisalarning oldini olishda bugun jamoatchilik o'rnining katta ahamiyati haqida tushuntirildi. Majlisda bo'lgan 10 kishi juda bo'lgan gapni oboringlar 20 kishiga aytdim. O'ylaringizga bugundan joriy eting.